Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda men bugun legend va sizlar bilan birgalikda Xudo xolisa bugun TNTdan uy qurish challenge'ini qilamiz. Xudo xolisa. Nima gaplar? Charchamayapsizlarmi? Borlar gachchimchi bo'libdimi? Charchamasdan Xudoga shukr deb yuribsizlarmi? Xo'p. Bugun Xudo xolisa aytganimdek TNTdan uy quramiz mana. TNTdan tayyor qilib qo'ydim. Xo'p, mana. Bu nima desangiz, bu chegara. Mana mana shundan oshish mumkin emas. Bu 25 blok. Bu tam 25, bu tam 25, bu tam 25. Şuna qilib kvadrat qilib chiqdik. Hamma tomoni 25 ta blokdan va bu nima desanglar? Bu ikinci odam uchun edi, lekin men ikinci odam topa olmadim chunki soat 2 yarim bo'lgani uchun ikinci odam hozircha topa olmadim. Mayli, bu safar keyingisi olamiz. Bu safar boshqa odam yo'q, faqat bitta o'zimman. Xo'p, bola, like va popchikka boshlash esingizdan chiqmasin. Unda biz TNTdan uy qurishni boshladik. Birinchi o'chirda legend nima qilasiz desanglar, birinchi o'chirda yerini qurib chiqish kerak. Yerini qurib chiqish uncha qiyin emas, u ko'p vaqt oladi, o'shaning uchun tezgina videoni o'tkazib yuboramiz. Lekin hech qanaqa cheat bit mana qilib bo'lmaydi. Set degan narsa bor. Mana iki set qilib u yo bu yo qilib bo'lmaydi mana. Ko'rsatib ketay, yana set qildingiz, lekin u yo bu yo deb o'tirmanglar. Mana bunday qilsa, mishkan o'ng tomonini bossa mana u set bo'lish kerak edi mana. Lekin set bo'lmaydi. Hammasi haqqoniy, hammasi qo'lda qurilib chiqadi. Unda davay bo'lar. Sizlar like, podpiska bosib qo'ysizlar, biz mana shunaqa videolarni olib borish, ya'ni olishda davom etamiz. Unda davay videoni davomini ko'rish. Bo'ldi, короче, makilladim. Ну, men kesib tashlamayman, chunki davomi, короче, hozir yerni quramiz, keyin davom etadi. Davay. Xo'p, bolalar, mana ko'rayotganlaringizdek, ancha qurib qo'ydim, mana shunchasini qurib chiqdim. Endi davomini ozginasini sizlar bilan videoda qilamiz. Xo'p, davay, unda chipoq. Xo'p, bittagina anov qoldi. Davay. Quramiz. Keyin bolalar, videoni ozgina ko'rib chiqib ketmanglar. Hali eng qiziq joyi oxirda bo'ladi. Xo'p, legend bo'ldi. Endi pasini qilib bo'ldingiz-ku. Endi nima qilasiz desanglar, endi set deb qilamiz-da. Set nima? Короче, time set qilamiz-da. Bo'ldi, ertalab bo'ladi. Keyin endi devorini qurib chiqamiz. Mana. Xo'p, unda qayerlar? Bu 1 bo'lsa, 2, 3, 4 ta qilamiz. Xudo xolisi. Sizlar bilan xudo xolisi buni 4 ta qilamiz. I keyin bilasizlarmi qaqqacha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umr 12, 13, 14. 15. Xo'p, 15 mi? Yana bitta sanab olamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 bo'lib ketibdi. Ayo, to'g'ri 15. Xo'p, 15 bo'lsa, qaranglar. Da. Bundan ham 4 ta ko'taramiz. Keyin bunaqasiga bundoq qilib to'xtanglar. Bundoq qilamiz. Keyin bundoq qilamiz. Keyin bundoq qilamiz. O'shanda ma'lumoti hovli bo'ladi. Xo'p, endi amalga chiqaramiz. Keyin bu tekis bo'lib turim. Keyin nimam kecha qilamiz. Kod to'p ketib qoldi. Xo'p, например, nima? Короче, makmak. Примерно shunaqa bo'ladi uyimiz, mana ko'rinishi. Bu yog'i hovli bo'ladi, xudo xolisa. Xo'p, unda yo'q, to'xtanglar. Sizlar ishonmasligingiz mumkin, o'shaning uchun hozir videoni tezlashtirib yuboramiz. Videoni shunday to'xtatib qo'ymaymiz, videoni tezlashtirib yuboramiz. Davay.
Mana bolalar ko'rdinglar, devorni ham qurib chiqdik. Endi tomiga harakat qilamiz. Tomini qanaqa qilasiz desanglar, mana mana qilib qurib chiqamiz. Hozir ko'rsataman. Endi mod qidirib ko'rdim. Misol uchun mana mana qilib mod qidirib ko'rdim. Hozir sizlarga misol keltirilgan bo'lsa, mana misol uchun mana mana qilib narsa shunaqani faqat tinitiligi. Lekin unaqa mod topolmadim. Agar kimdir biladigan bo'lsa, shundoq mani Telegram'ın içkenge taşıp koysayla pabratiki yakışı bulardı. Uşan için mod topama gelin için sekin yine prostatakiyi maşına kılıp tam yokşatıp kılamız. Fakat birbirine doğru kese buldu. Hop bunu bir yoğun yani tezlaştır varsak böyle de. Lekin tezlaştır varsak video kem bu kalış mümkün. Lekin video kop. Yani video kop bu kötü kosayım. Zarar qiladi o'sha uchun kamroq bo'lib yurgani yaxshi. Xo'p, unda davay shundoq videoni tezlashtirib yuboramiz. Shu joylarni ham ko'rsanglar, o'tkazib yubormasanglar juda ham xursand bo'lardim. Davay. Mana bo'l ko'rdinglar bolalar. Tomini ham qurib oldik qo'ldan kelgancha. Nu uncha chiroyli chiqmadi-yu. Nu bo'ladi mamatki. Yo'q, bo'lmasagan. Xo'p, endi bu yoni eshigini qilamiz. Xudo xolisi mana. Mashinadan kitta eshik ochsak yetadi. Xo'p, endi bu yoqda anu qurib chiqishimiz kerak mamatki shu vi qilib. Xo'p, nima quramiz legendchilar? Endi uzr obunachilar, faqat TNT'dan qilolmaymiz, chunki faqat TNT'dan qilsak uncha chiroyli chiqmaydi. Man o'ylashim bo'yicha azgina chiroyli chiroy dekoratsiyaga qaragan yaxshiroq deb o'yladim. Shuning uchun uyoq-buyoq narsalarni ham qo'shib chiqamiz. Keyin bolalar, xudo xolisa oxirida uy obzorini qilamiz. Keyin kommentariyada uyga baho berasizlar, ya'ni uyga necha baho qo'yganlarni kommentariyada shunday yozib qo'ysanglar, men xursand bo'lardim. Xo'p, endi bot vobshe qorong'i bo'lib ketibdi. Uning uchun fakel kerak. Qaranglar bolalar, nima qilamiz? Buni yo to'xtanglar. Buni botga qo'yamiz-da. Keyin buni mamutdan bundoq qo'yib chiqamiz. Nima desa bo'ladi? Tomni yopish uchun. Tom hozir ochiq qolib ketyapti. O'shaning uchun tom yopib qo'yamiz. Ya'ni bu yo past tomonini bu yoni ham tezlashtirib yuboramiz. Bu yo ham ancha vaqt oladi. O'shaning uchun bu yoni ham tezlashtirib yuboramiz. Davay. Opa, mana buni ham qurib oldik. Endi nima qilasiz? Lekin sizlar endi bu yoqqa. Xo'p, 1 2 3 yo'q. Bu yoqqa. O'shanda orasidan ikkita joy olchamiz. Bu yoqqa. Chipok. Ikkita eshikning o'rtasiga qo'yib qo'yamiz. Chipok. Chipok, ну, и, ва, узур,
Huzur bolu. Bundan ne yapıp koysayım? Ne yaraşıp duradı? Çıpok, yine çıpok, yine çıpok, yine çıpok. Bu oldu diye umut demen. Normal ne de? Da eti normal ne? Hop, mamut da ucu cuyu koyup getirdi. Şunu da yapıp koyalımız bunu. Kigin koçaki mamnak kılıp kite cuyu açıp koyalımız. Yogi. Yogi ne mi koysak böyle de? Abone çile ya. Yogi. Yogi mamnak kılıp koyalımız mı? Ne mi deyseli? Maşitten mi dozu hazır? Haz. Anu eşi bol ki anu naka eşi bolar değil mi? Mamın eşi ki. Mene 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 mene. Mene toptum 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 toptum. Ne mi deyseli? Maşitten kılıp koyayım. Nu sal çıralı ile tura dediğim umut hemen. Nu mal. Şimdi bunu hem kite çeydeki kop koyalımız. Bu oldu. Ve şimdi butlar gibi koyup çıkalımız. Yoki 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 toxtab turinglar. Yoki toxtab turinglar. Bitta narsa bor edi yana. Mana mana mana. Yo'q, bu ham emas. Hozir topamiz bolalar, sizlar bilan hozir topamiz. Adashmasam u narsa oddiy ish narsa. Mana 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 topdim. Butga qo'yib bo'lmas ekan, lekin mamutga qo'yib bo'ladi. Ana. Ana sizlarga kerak bo'lsa. Adashmasam bu oddiy, ya'ni shadersiz, anu kuchaytirilmagan versiyasida bu yonmaydi. Men shaderda o'ynayapman. Sizlar shuning uchun like bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Men shaderda ham sizlar uchun grafikasini cho'tka qilib o'ynayapman. Mamutlarga ham qo'ysa bo'lardi, adashmasam. Yo'q, qo'y bo'lmasa ham bizga farqi yo'q, mayli. Ichiga mamutlarga qo'yib chiqamiz. Ana sizlarga kerak bo'lsa bolalar. Xo'p, bu yoqqa bu yoqqa. Bu bu nima legend seli? Bu lustra, lustra hisoblanadi bu. Minecraftdagi lustra bo'ladi. Bo'ladi normal. Xo'p, endi. Endi nima qilasiz legend seli? Endi bu yoqqa. Bu yo tomonga anaqa qilamiz. Qo'y yo bu yo, короче, shunaqa qilamiz. Hop, mana biz azgina o'zgartirish kirdik. Mana bu yerdan ochiladi. Короче, ikkita joy qildik. 1 2 3 4 4 ta qo'yamiz va bollardan 3 ta qo'yib qo'ysak yetadi. Bu yerda ham 1 2 3 4 ta qo'yamiz, bollardan 1 2 3 ta qo'yamiz. Bo'ldi. Fermamiz ham tayyor. Endi bu yoqqa, endi bu yoqqa. Ya'ni anu ferma qilamiz. Nima edi oti? Короче, esimdan chiqib qoldi. Mana mana. O'zi o'zi tushundi, tushundinglar degan umiddaman. Mana bunaqa, bunaqa yo'q. Bu yoqqa emas. Bu yoni, yo'q, bu yoni to'g'ri kesdik, chunki bu yoqqa nima qilasiz desanglar, bu yoqqa anu qo'yamiz. Nima edi oti? Bularni ham chiqsak, tanati, bu yoqqa suv qo'yamiz, suv, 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 suv. Xo'p. Bu yoni teshamiz, teshamiz, teshamiz. Video ketyapti, men bitta qarab qo'yamiz. Videomiz ketyapti. Bolalar, kim like va obunani bosmagan bo'lsa, pabratski bosib qo'yinglar, men xursand bo'laman. Xo'p, adashmasam 3 ta yetadi deb o'ylayman. Va bizaga nima kerak desanglar, bizaga suv kerak. Suvni ham qo'ydik. Suvni ham qo'yib chiqamiz va endi bizaga faqatgina bu kerak. Va qayoqda bo'ladi? Ya'ni kartishka bilan sabzi. Kartishka bilan sabzi, kartishka bilan sabzi qayoqda bo'ladi, bolalar? Qaranglar. Menga zo'r idea kelib qoldi. O naryoda qishloq bor. Shunday qishloqqa boramiz. O'zimizni qiynab o'tirgandan ko'ra shunday qishloqqa boramiz va qishloqda bo'lishi kerak anaqa kartishka bilan piyoz, piyoz dedim men, kallam yurib qo'yasizlar. Xo'p. Kartishka bilan anaqa. Ota ismi chiqib qoldi. Mana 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 mamta bo'lish kerak deshmasam. Bu nima? Mana sabzi, sabzi. Xo'p, bu nima ekan? Bitrut. Ko'ramiz, mayli, bularni olib ko'rsak, butlarda ham nimadirlar chiqib qolishi mumkin. Xo'p, boshqa mana mamutda ham bor ekan, mana mashta bo'lishi mumkin. Bu nima? Yo'q, bo'lmas.
Hop bizege kartışke. Ama mene kartışke. Hop yine bize uyumuzdan uyumuzu topşumuz kere. Aa mene mene böyle böyle uyumuzdan toptik. O var uyumuz. Yesi çoğu çank 16 koyuyorum ben. O yüzden 8 çank oynayayım ha. Hamma şuna kadar oynayış gerek. Oynasa gerek. Keyin bunu isimden çıkıp koptu. Mene ben bunu arsada kılıçımız gerek. Nima durdu çıkardı bize gibi şey var koyuyor burası da. Çubuk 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 çubuk. Hop. Buldu adaşmasam. Adaşmasam buldu. Şimdi bittesi ge kartışki ekamız. Bittesi ge sabzi ekamız. Bittesi ge oddi anu ekamız. Mana mama. Mama le yidiyonadan. Karoche isimdan chiqib qoldi. Bu uje bizga kerak emas bu narsalar. Mana bundan olamiz. Mamutga to'xtaylik. Mamutga qo'yamiz. Mamutga qo'shtir. Mamutga qo'yamiz. Bo'ldi, qo'ydik. Bu yoqqa buni bu yoqqa qo'yib qo'ysak chiroyliroq turadi. Bo'ldi. Hop, fermamizni qurib bo'ldik. Bo'ldi. Endi uyimizning ichiga ahamiyat beramiz. Davay ketdik. Bo'ldi, karoche, nimadir qilib qurdim, ko'rdinglar, tezlashtirilgan variantini. 0 ekan, juda ham zo'r chiqdi deb o'ylamayman, chunki vabshe o'zimga ham yoqotgan yo'q, anu arxitekturaga vabshe to'g'ri kelmaydigan. Maqtanish emas, shu arxitektura ishi bo'yicha men ishlayman, ishlaganman oldin. Lekin cho'tta hozir ideya kelmay qolgani uchun endi soat 2dan 2 yarimdan oshgan bo'lsa, ideya kelish qiyin bo'ldi. Shuning uchun qo'ldan kelgancha harakat qildim. Endi men sizlarga buni uyni tushuntirib bersam. Hozir hali tushuntirib bermayman, chunki hali bu uyni mijozlarini mijozdimman. Yo'q. Karoche u yo'q bu yo'qani o'tirish, potirish, uxlaydigan joy, karoche shunaqa joylarni men sizlarga hozir qurib chiqishim kerak. Shuning uchun hali beri ko'rsatmayman. Buni olamiz. Bu shunday kirib kelaverish eshik. G'alati bo'lib qotdi. Ideya kelmayapti, ideya kelmayapti. Mayli, mayli.
Bet deb qidiramiz. Oq emas, qizili kerak bizga. Hop, buni naqib qo'yamiz. Yo'q, bu turgani yaxshi ekan. Hop, keyin bu yoqqa boshqa nima qursak bo'ladi? Mannaq. Yo'q. Polkalar qilib qo'ysak bo'ladi. Da, mana mannaq qilib yo'q. Nu, bitta qo'yamiz. Bitta. Mannaq polka qilib qo'ysak bo'ladi. Hop, bu yoqqa ham mannaq polka qilib qo'yamiz. Yo'q. Mamutga mannaq qilib chiqsak nima bo'ladi? Chotki bo'ladi. Voy. Tashqarini buzib yubordim. Video ketyapti, dada, video ketyapti. Qo'yamiz. Hop, mana kravatimiz tayyor ham bo'ldi. Endi bu yoqqa bitta polka qo'yarsak bo'ldi. Endi bu yoqda bot nima desanglar, bot chungan bo'lsalar, bot tualet bo'ladi. Nu, tualetga nima qo'ysak bo'ladi? Aa, etgancha bo'ldi. Eng kerakli narsalarni qo'ymamiz ku bu yoqqa. Mana bu narsalarni o'rniga bu men esimdan chiqib qolgani uchun bularni qo'ydim. Endi bularni o'rniga mamlarni qo'yamiz. Buni o'rniga ham. A, onagini emmagur, mayli. Hop, pech. Pechkani mashti yo'q. Bu yoqqa qo'ysak bo'lmaydi. Bu yoqda normalni turibdi. Ha, pechkami? Bitta oshxona qo'ysak ham bo'larmikan shu yoqqa? Cho'tib oshxona bo'lmaydi deb o'ylayapman. Nu, mayli. Botni nima desanglar, bot kitobxona. Mayli, hozir ko'ramiz. Oshxona shart emas. Mana Mamutga qo'yamiz 2 tanaqa. Bo'ldi, endi tualet. Bizga kerak bo'ladigan narsa, mana mana bu narsa kerak bo'ladi. Tualet. Endi bilmadim, men tualetga nima qo'yishni bilmayman, o'shaning uchun. Yo, bu rakvina deylik, buni rakvina deymiz. A, tualetda esa nima desak, bu nima qo'ysak bo'ladi, bolalar. Keyin o'zingizlarning ideyalar bo'lsa, shunda kommentariyga yozib, paqqa deb yozib qo'ysanglar, keyingi safar xudo xolis shularni ideyalarni qo'yamiz. Ayo, bu boshqa narsa. Mayli, hozir ko'rib chiqamiz nima bor ekan. Bu yoqda hech narsa yo'q. Ko'ramiz. Yo'q. Buni rakvina qilmasakamiz, bu tualet bo'ladi. A, mana buni esa buni tegini mana qilamiz. A, bu yo'q. Mana. Bo'ldi. Vahma qilmaymiz. Mana mana buni olamiz edi. Buni temirligi ham bo'lishi kerak edi shekil. Yo, bunga ham suv bo'larmi? Ko'ramiz hozir. Va. A, yo'q, suv bo'lmadi, to'g'ri. Yo'q, suv bo'lmadi. O'shaning uchun boshqasini topamiz. Qanaqaydi? Qayoqdaydi, bolalar? Qayoqdaydi? A, shuni temirligi bo'lardi, shuni shundoq qo'yib, chigi suv solib qo'ysa bo'lardi. Qidiramiz. Yo'q, bu ham emas. Bu yoqda bo'lishi mumkin emas. Bu yoqdamikin? Yo'q, bu yoqda emas. Bu yoqda. A, mana. Topdik. Mana bolalar. Xo'p, bo'ldi. Tualetimiz tayyor. Buni olamiz. Bu bizga kerak bo'lib qoladi. Sirasi bu yoqni tualetini. Yo'q. Yo'q, bolalar, yo'q. Ya, mamur o'zidan topamiz hozir. Mamutga kirsak, shunda mamutda bor. Va chupok qilamiz, chupok va bu kerak emas deb o'ylayman. Yo'q. Kerak ekan. Va bed qidiraylik. Bed degani yoshli choy, yotoq degani. Hop, buni esa 2ta qilib qo'yamiz. Bu yoqda 3ta qo'yarmiz. Ya'ni hamma joyiga qo'yganmiz. Shuning uchun buni olib tashlaymiz. Ha, bo'ldi. Faqat mana shu tepasiga qo'yib qo'ysak chiroyliroq turadi. Ana, bo'ldi. Bu yoq yotog'i tayyor. Endi bu yoqlarga esa to'xtanglar, birinchi o'chirda tualetini qo'yamiz. Bu tualet. A, bu esa
Bo'ldi, ana. Hop, endi. Endi bular bizga kerak emas. Endi bizga nima kerak desanglar, endi bizga sandiq. O'sha otishni ochib qoldi va bu. Yo, tualet yoniga buni qo'ymaymiz. Sandiq, sandiq va bundan kitob qo'yamiz. Yo'q. Bir tualet yoniga bo'lib qotdi, nu mayli. Bundan ham ikkita qo'yib qo'yamiz va ana cho'tki bo'ldi. Bu yoqqa ham ikkita qo'yib qo'yishga harakat qilamiz. Ta, bo'ldi. Endi nima qilamiz desanglar, bu yerda tayyor qildik, xudo xolisa tualet muvaletlarni. Endi navbat kitobxonaga. Kutubxonaga, kitobxona deman, nu mayli. Endi navbat kutubxonaga. Nima edi? Короче, ota esimdan chiqib qoldi. Kitob ruschasiga, inglizchasiga nima bo'lardi, bolalar? Yo'q, qidirib chiqamizmi bittalab? Mana. Book bo'ldi, esladim. Hop. Bular. Mana bunaqa chiqsa chiroyliroq bo'ladi, ana. Hop, bu kirish bo'lsa, chupok. Pok. Ana bo'ldi. Kitobxonamiz ham tayyor. Bo'ldi, kitobxonamiz ham tayyor. Nu sal g'alatiroq chiqdi-yu. Mayli, endi ideya kelmagan uchun shunaqa bo'ldi. Bular kelmasa-ya, bo'ldi mana. Mana shu cho'tki bo'ldi. Endi qaranglar. Endi bu yoqqa hech narsa qilmasak ham endi bu yoqqa o'tiradigan joy qilib qo'yish kerak mana ma'lumotlargami? Da, o'tiradigan joy qilish kerak. Buning uchun esa bizga buni bu narsa va buni qizilidan olamiz. Qani chipoq. Bu yerga o'tirsak. Opa. Yo'q, buni qilmaymiz. Bu chiroyliroq chiqmayapti. Mani o'ylashim bo'yicha bu chiroyli chiqmadi. O'shaning uchun bu yerda bitta cho'tki narsa bor. Hozir ko'rsataman mana sizlarga. Mana. Bu yoroqqa qilsak sal. Mana mana 4 ta qo'yamiz-da. Va oddiy o'tiradigandan qilib qo'ysak. Opa, ana o'tiradigan joy ham tayyor bo'ldi. Endi bu yoqqa yo'q. To'xtaylar. Buni bu yoqqa qo'yamiz. Kiradigan joy bu yoqda bo'ladi. Mana sirasi kirib chipoq bo'ladi. Xo'p, endi bu yoqqa anu eshigini qo'yib qo'yish kerak. Eshigini. Moya ko'pirvat qolish esimdan chiqibdi. Bo'pti, endi eng oxirgi navbat, adashmasam, eshik. Eshiklarni qo'yib chiqish kerak. Eshiklardan menga mana mana shu eshigini yo'q. Mana mana shu qizil. Qizilga qizil qo'yib chiqamiz. Kiramiz, qo'yamiz. Yopamiz. Bu yoqqa bitta qo'yamiz. Qo'yamiz. Bu yoqqa qo'yamiz. Xo'p, ovozim sal pastroq borayotgan bo'lsa uzr so'rab qolaman. Bo'ldi. Adashmasam. Bo'ldi. Yomg'ir ham yog'ibdi, ko'rganingizda. Cho'tki mana grafikasi cho'tki turibdi. Xo'p, endi bitta ideya qilamizmi, bolalar, nima deysizlar? Yo'q. Mana qilamiz-da. Va mana mana olamiz. Bu yoqqa bitta qo'yamiz. Keyin mana mana narsa bor. To'xtaylar. Bu qo'yamiz. Buni ikkiga qo'yib tursak. Hoy. Mana. Opa. Bu pastki bo'lib qopti. To'xtaylik, bu yoqqa qilaylikchi. Bo'ldi. Короче, hozir ko'ramiz. Ana bo'ldi, tepaga bo'ldi. Opa, bo'ldi bolalar. Mana ko'rganingizda tepasidan anaqa ham tutun ham chiqib turadi.
Endi hamma narsani olib tashlaymiz. Buni ham olib tashlaymiz. Keyin time set deya qilamiz va o'mamdan kelamiz. Hop, uyumuz tayyor bo'ldi. Endi bunga reaksiya qilamiz. Hop. Bismillahirrohmanirrohim deymiz va kiramiz. Kirishimizda bu yerda mana o'tiradigan joylar bor. Nomamni qilib qo'ysak yaxshi bo'lardi. Vezir clear qilsak yaxshi bo'lib ketardi. Oh, quyosh qaraylar, ko'zim og'riyapti. Hop, bu yerda kirganlarda bu yerda oddiq, ya'ni ozgina dam olib o'tirgan joy bor. Keyin bu yerda ferma, ya'ni ovqat-poqat, oddiy. Karchi buni ota esimda yo'q. Bu sabzi, bu esa kartishka. Keyin shunda o'ng qo'lga qarasak, bu yerda molla, ya'ni sigirlar, bu yerda esa qo'ylar. Hop, ko'cha, ko'chaga necha ball berasizlar? Mana ko'chasi xolis normal bo'ldi degan umiddaman. Endi uyga kiramiz. Hop, eshik deydi yaxshi. Hop, eshikdan ochamiz. Hop, kirganimizda bu yerda bu yo to'rt xona bo'ldi, adashmasam. Da. Yo'q, uch xona uy bo'ldi. Kirganimizda mana mana bitta yotadigan joy bor. Bu xonani o'zining alohida tualeti bor. Hop, buddan chiqamiz. Keyin bunda o'ngga qarasak, bu yerda kutubxona bor. Xolisaylar kitob o'qib, bu yo bu yo. Agar ota-onalar shu uyda yashasa, hozir men hozir kitob o'qib chiqay deysizlar-da, shundoq kirasizlar-da. Mamatga bitta stol qo'yib qo'ysak, telefonni o'ynab, keyin chipoqqa tepishini yopsa, bitta telefonni o'chirasizlar-da, kitobga qarab turasizlar. Qaysi birini o'qiyekin deb. Ana sizlarga lifehack borlar. Xo'p, endi bu yerga kiramiz. Bu yerda ham xuddi o'sha variant, lekin sal boshqacharog'i. Bu yerda yana yotoq bor va bu yerda yo-yo, короче, verstak, sandiq, короче, manbi. Keyin bu yerga kirganda, bu xonani ham o'zini alohida tualeti bor va bo'ldi. Endi sal palanu svet-fuetlar haqida cho'tki qilmadik. Bu yerlar ham ochiq qolib ketdi. Короче, uncha zo'r bo'lmadi-yu. Nu, video joyda tugaydi. Xudo xolasa uyimiz cho'tki degan umiddaman va ma'lum mana bu narsa esimdan chiqib qopti. Etgancha bolalar, men sizlarga aytdim, eng qiziq joyi endi keladi deb. Videoni bu joyda to'xtatmaymiz. Video endi boshlandi desak ham bo'ladi. Yo, video endi boshlanmadi. Eng qiziq joyi endi boshlandi. Shuncha qurgan uyimizni redstone'ni olamiz. Redstone'ni. Chipoq qilamiz. Va richak. Richak desak chiqib kelarmiki? Yo'q, chiqmasa ham. Mana mana shu atrofda bo'lish kerak. Mana shuncha qurgan uyimizni. Keyin bolalar, shu joyni ko'rgan bo'lsangiz, adush rahmat, like, podpiska bosib qo'yinglar. Keyin kommentariyaga bitta tushib, uy obzorini qildik. Shundoq kommentariyaga lekin TNT'dan qurgan uyingizga mana shuncha baho, 7 baho, 5 baho, 2 baho, 1 baho, 0 baho, 10 baho va hokazo. Короче, o'zingizning fikrlaringizni shipoqqa yozib qo'yinglar. Ana endi shuncha qurgan uyimizni bitta quramiz. Va eng qiziq joyi, bu uyni portlatamiz. Tushungan bo'lsangiz, davlat. 1 2 3. Opa! Qani ketdi. Opa, boshlandi. Ana, voo, kamtir. Voo, kamtir qotdi, kamtir qotdi. Voo, vachach bolalar. Hali ham portlayapti bolalar. Suvlar toshib ketib qoldi. Mana eng qiziq joyi shu joy degan edim. Yana bilmadim sizlarga qiziq bo'ldimi. Lekin bolalar, like va podpiska bosing. Esildan chiqmasa, addushi 1k uchun, addushi rahmat hamma uchun. Xo'p. Xudo xolisa, bu, ya'ni TNT'dan uy qurish challenge'ini o'rariyada qurib qo'yganman, ikkinchi zonani. Agar kimdir bilan, ya'ni partner bilan yana xuddi shunaqa video olishni xolisanglar, 80 ta likedan keyin shu videoni ikkinchi qismi chiqishi mumkin, yana aniq demayman. Agar 80 ta like qilib bersanglar, pavlatsi ikkinchi qismini chiqarishga harakat qilamiz. Короче, videomiz shu joyda tugaydi. Shuncha ish qildik, mana uyni qurdik, shuncha mehnat qildik va uni portlatib yubordik ham. Endi shuning uchun like va podpiska bosish esidan chiqmasin. Keyingi video va
streamlarda ko'rishingiz deb qolaman. Sog' omon bo'linglar. Xayr bo'linglar. Sizlar bilan legend bo'ldi. Xayr.